Men Chernobyl avariyasida ko'ngilli bo'lib qatnashganman. Hozirda nogironman. Menga dori vositalarini olishda imtiyoz bormi? Javob. Dori vositalari va yakka tartibda foydalaniladigan tibbiy buyumlar bilan imtiyozli asoslarda ta'minlanadigan fuqarolarning toifalari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilab qo'yilgan. Quyidagi shaxslar ambulatoriyada davolanishda dori vositalari bilan imtiyozli ta'minlash huquqiga ega. Bular onkologik kasallikka chalinganlar, sil kasalligiga chalinganlar, maqom kasalligiga chalinganlar, endokrinologik kasalliklarga, qandli va qandsiz diabetga chalinganlar, ruhiy kasallikka chalinganlar, OIV kasalligini yuqtirganlar, yurak klapanini protezlash va organlarni ko'chirish yuzasidan operatsiya qilingan shaxslar, o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz pensionerlar, 1941-1945 yillarda urush nogironlari va qatnashchilari, shuningdek ularga tenglashtirilgan shaxslar, 1941-1945 yillarda urush mehnat fronti qatnashchilari, Chernobyl AESdagi halokat oqibatlarini tugatishda qatnashgan nogiron shaxslar, baynalmilalchi janglar, harbiy xizmatda yadro poligonlari va boshqa radiatsiya yadro obyektlarida o'tagan pensiya yoshidagi shaxslar. Demak, siz dori vositalari bilan imtiyozli ravishda ta'minlanish huquqiga egasiz. Beruniy tuman adliya bo'limi boshlig'i Atajon Usmonjonov.